Oldin qiziqishga sababim bo'lmagan. Qiziqmas edingiz Koreyani Ha, anaqasiga. Koreyaga, Koreya bo'yicha menga yoki koreys tili bo'yicha birorta bir ehtiyojim bo'lmagan. Shu hayotimda shu bitta inson sababli koreys tilini o'rganib, Koreyaga harakat qilib, Koreyaga harakat qilganlarni ichidan eng tez kelgani ham o'zim bo'lsam kerak. 5 oy ichida TOEFL olganman noldan. Yo'q. Voy, mashalloh. 5 oyda noldan. Ishoning, Kanatarani umuman bilmas edim. Umuman noldan 5 oyda shu TOEFL olib, сразу TOEFL, o'zi TOEFL olishim ham вообще kino bo'lgan. Qaysidir IBT imtihonda, bilsangiz, Koreyani ma'lumotlar bazasi yonib ketgan. IBT 6mi 7da. Ha. Yonib ketdi. Ishlamay qoldi hech narsa. Ha, yonib ketgan. Tiklanishiga o'zi bir oychami, 2 oychami vaqt ketdi. Ichim qaynayapti. Shu manga kelganda yonib ketadimi deb. TOEFL javobim ham kech chiqqan.